Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar? Xo'p, kech bo'lganda ham endi qanaqa bo'larkin, qanaqa yo'q, obunachilarimiz qanaqa tushunisharkin deb bor tavakkal o'raverdim. Kechki video ham kommentariyaga tovuq tuxumini ham indilarga ochirsa bo'ladimi deyishganlar ekan. Shuni mana bugun fursati bo'lib qolibdi. Shuni hozir sizlarga video obzor qilay deb ko'rsatib olyapman do'stlar. Mana bu o'rdagimiz bugun yotdi, xudo xolasa. Mana shunaqangi bitta chiporimiz bor edi. Juda sersivit edi bu. Mallavoy. Hali o'zlarini tuxumidan bostirib qo'ydim. Yotaverar deb tursam, qarasam bir amalarimiz ancha tuxum tug'ib qo'yibdi. Ke dedim, bir dedim, rasa obunachilarimiz ham so'ragandi, shu bahona bir mana shuni ham bir ko'rsatib o'tay dedim. Mana bilib ikkilanib o'tirmasinlar, bostirsak qanaqa bo'ladi ekan, bostirmasak qanaqa bo'lar ekan deb. Bismillahirrohmanirrohim. Mana hurmatli do'stlar, hurmatli biz uchun qadrli bo'lgan obunachilar, bizni qo'llab turgan obunachilarimiz, xudo xolasa mana bostirib qo'yyapmiz. Sanab qo'yayotgancha 1 2 3 4 5 6 ta qo'yibman, xudo xolasa 6 ta 7 8 ta bo'ldi. 9 10 ta 11 12 ta 13 14 ta 15 16 ta ana 17 ta 18 ta ana 19 20 ta 20 ta va bitta olamiz 21 ta. Chunki ikkitaga qo'yamizda do'stlar. Hozir 42 ta tuxumimiz bor ekan, 21 tadan qo'yapmiz mana xudo xolasa. Mana do'stlar, mana shu holatda qo'yamiz. Chunki bunga ham bonus bunga. Nimagaki 37 kun 40 kun yotmaydi, 21 kunda yengilgina ochib chiqadi xudo xolasa. Mana do'stlar, o'zlarim tuxumlarni oldik mana. O'zim tuxumidan 19 ta qo'ydim. Bitta aytgan katta tug'adigan o'rdagim tuxum bordi, shuni ham yangi shunga qo'yaveray deb mana shunga qo'ydim. Tuxumlar ham o'zi deyarli juda unaqangi kichkina emas, yaxshi. Xudo xolasa. Do'stlar, xo'p, endi keyingisiga o'tamiz. Hamma yotibdimi? O'rdaklarimiz mana hammasi, xudo xolasa. Hop, nechta makonlarimiz qolyapti ekan? 1 2 ta 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta 7 ta 8 ta 9 10 11 12 ta 13 14 15 16 ta 17 18 19 20 21 22 23 24 ta 25 ta. Alloh barakasini bersin. Qolgan hammasi yotibdi. Hop, ana do'stlar, endi keyingisiga qo'yamiz. Noqulaychiliklar bo'lsa, ona oldindan uzr so'raymiz. Endi mana bunisiga bostiramiz, xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Qani janavar cho'chib ketmagin qilib. Ilohim yaxshi ochib beringlar inshaalloh. Alloh xayrli qilsin. Bunda 2 ta 3 ta tuxum bor edi, xolos. Qolganini olgan edik. Hop, mana qilamiz. Endi sal keng bo'lib turib, ha janavar. Mana boshladik bunga ham. Bismillah ber. 2 ta
ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta. Ana 9 ta. 10 ta bo'lyapti, xudo xolasa. 10 ta bo'ldi, 20 ta degani. Ikkitadan qo'ydimda. Mana bitta bilan xudo xolasa. Mana do'stlar, 20 bitta bunga ham qo'ydik mana xudo xolasa mana. 20 bitta 26-kuni qo'yyapmiz mana. Bunga ham bonus. 37-40 kun yotmaydi-da, 21 kunda yengilgina ochib chiqadi. Nima deb o'ylaysizlar, bular ochgandan keyin bolalarni suvga yetalamasmikin, ha? Ya, bunday qilmaydi. O'zi bular quruqda ko'p yuradigan. Juda suvda yuradigan emas bular mana. Xudo xolasa hozir sekin tega tortib oladi. Endi qolganini ko'ramiz. Hozir qani narigisini ko'raylikchi. Xudo xolasa bunisi joylanib oldimikin? Issiq tuxumni o'rniga sovuq tuxum tushib qolib, ajolat bo'lyapsanmi yotgani? Do'stlar, endi qolgan tuxumlarni baqib olamiz. Olib, narigi tomonda yotishga tayyorgarlik ko'rib turganlari bor, 1-2 tane shularga qo'yib qo'yamiz keyin xudo xolasa mana. Bular ham yangi. Shuna qilib do'stlar. Hop. Endi o'tga o'rdaklarga tovuq tuxumini ham bostirsa bo'ladi. Chunki bular juda suvda uzoq yuradigan emas. O'zi so'qishi suvda ko'p yurmaydi. Do'stlar, ming bor uzr, telefonda zaryadi o'chib qoldi-da, nima tugadi. Sveti o'chib qoldi. Ming bor uzr, sog' bo'lasizlar. Xudo xolasa ochib chiqqanda obzor qilib ko'rsataman videolarni. Sog' bo'linglar.